Obunachilar, laykni bosib, oxirigacha ko'rishsin. 1 million 600 mingdan qo'yib bordi xohlasa. Gapsiz yo'q. Yengil. Bunday qilib, shunday qilib, shunday obuna bo'lib qo'yishadi. Biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Gap yo'q. Hammaga assalomu alaykum. Chorva olam kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun Xudo xolasa hafta kuniga, bugun yakshanba. 27 aprel 2025 yil. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy Tashloq mahallasiga shu birinchi qo'l arzonchi Sayfulla do'stimizni mini qo'shmalariga kelganmiz. Bugungi syomkamizga inshaalloh 4 partiya qo'yimiz chiqadi. Bular sizlarga chiroyli puli yengillardan ham bor. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib, obuna bo'lmagan akalarimiz o'ng tomonda obuna bo'lish, kimdadir подписка, shuni bosib qo'ng'iroqchalarni chalib tursangiz, inshaalloh biz chiqarayotgan shunaqa zo'r-zo'r qo'zlarni ko'rishga birinchilardan bo'lib muyassar bo'lishadi. Qo'zini mo'nchoqlari kelgan akalar. Bittadan layk tirsillatib turinglar akalar, iltimos sizlardan. Bu videoni maksimal darajada tarqatib qo'yasizlar akalar, Telegram guruhlarida. Voy jonivorlar. Sayfullo, Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Obunachilar, Kayfiyatlar? Charchamaymiz, yaxshimi? Kelib oldingizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Bugun narxlarni chiroyli qilib, yana bir o'zgacha arzon qilib berasiz. Ha, narxlar yengil bo'ladi. Gapsiz yo'q. Videoda oxirigacha ko'rishsin. Aha, 1 million 800 mingdan erkak qo'zilar chiqadi. joningiz sog' bo'lsin. Otangizga Laykni bosib rahmat. qo'ysin. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, birinchi partiyamiz soni nechta bularda? Son 50 ta. 50 ta. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bitta cho'ponniki. Mana qaranglar, yiltirashini. Yosh yo'li qanaqa bularda? Bularda ko'raylik, plyus. 4 oylik plyus. Ha. Ha? Ko'raylik, plyus. Minus yo'q. Yemoq ichmog'i sog'ligi joyida. Sinovda o'tgan, do'kon sinovi bor yana. Bir hafta yana xudo 10 xohlasa kun. 10 kungami 10 kun. gap bo'lishi mumkin emas. Mana akalar, qo'zlarda hamma tomonida ko'ring, o'zi raketa dumda ekan mana. Xo'p, bularni narxlari nechi puldan deyapsiz endi 50 tasini bir joyga olamiz degan qadrdonlarga? 50 tasini bir joyga olamiz deysa turib. Aha. Dostavkasi Samarqandgacha. Hop, hop. Hop. 2,5 emas, 24 dan bersin, bir joyga ketaveradi. 2 million 400 dan. 2 million 400 mingdan. Qo'chqorlar zo'r o'zi ham. Sinovi bor. Yana oz-moz o'tadigan joylarimiz bor. Bor, o'tadigan jeti bor. Qanchadan o'tib beramiz? 50 mingga o'tayin. 50 ming yarashmaydi-da. Syomka ham boshida birinchi qo'l optimchi dedimi? Tushundingizmi? Hop, qarab turing mana. Bir joyga olsin 2 million 300 dan beraman. Hop. Kalla olish kelishamiz. Bor baraka. Joningiz sog' bo'lsin. Otangizga rahmat. Qazaq boqsin, qo'ydi qarang. Holatini. Akalar, zo'r narx bo'ldi. Ulgurib qolamiz. Qarindoshlarga, do'stlarga, a? Iltimos, Telegram guruhlarini podpisa qilib qo'ying. Shunaqa arzon qo'zdan olishga muyassar bo'lishadi. Soni 50 ta ekan akalar. Bitta ikkita olamiz degan akalarimizga har doimgidek holatga qarab plyus minuslari bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqasiz. Sayfullo do'stimiz inshaalloh chiroyli qilib ishni yetkazishadi. Yarmidan shunday bo'lib olamiz desa, optim narsa ketaveradi, a? Ketaveradi. 25 tasini olamiz desa, o'sha ketaveradi. Gap bo'lishi 2 mumkin. million 300 dan ketaveradi. Telefon qilsa akalar, xudo xolasa Ish bitadi, qisqasi telefon qilsa ish bitadi. Telegramda Qo'y bor. yana bir qator video syomka qilib tashlab berishadi, holatlarni Tashlab ko'rib. beramiz, xohlasa. Yaxshi narx bo'ldi akalar, ulgurib qolamiz. Arzonlari chiqsa olardim degan tanishlarga yana bir bor eslatib qo'yaman akalar, iltimos. Telegram guruhlaridan podpisa qilib qo'ying. Mana sifati ham zo'r, narxlari ham qulay inshaalloh. Ay jonivorlar, barakasini bersin. Aloqaga chiqqan akalarimiz shu bugun ishi bitaveradi, bitta qo'yasa. Obunachilar, mana xudo xolasa ikkinchi partiyalarimizga. Do'stim, bular soni nechta? 40 dona. 40 dona. Gapsiz yo'q. Xo'p, qo'chqor sovliq. Hop, 8 targ'atsi bor. Aha. 32 ta qo'chqor. Mana balda topib qo'yaman mana. Ha, baldag'i bor, hammasi irg'och, ha? Mana Mana akalar, o'zi yetkasi bor ekan. Xo'p, yosh yo'li qanaqa bularda? Hop, bular 3,5 oylar atrofida. Nari 15 kun farq qiladi xolos. Yemoq ichmog'i sog'ligi joyida, ha? Sinov o'tganda xolos. Gapsiz yo'q. Bir hafta yana 10 kun garantiyalari bor Sinov yemoq. bor, sinab ko'rishaveradi xotirjam. Bir joyga olamiz desa, topolsa yengilroq beramiz buni ham. Nechi puldan qilib beramiz? Hop, 2 million 200 mingdan beramiz buni. 2 million 200 Ha, dan. so'lig'ini olamiz desa, qarab turing, 2 million 100 dan beraman. So'lig'ini o'zini. Hop, Qo'chqorni olamiz desa, 2 million 200 dan mayli, o'sha 32 tasi ketaveradi. Sen Sayfullo endi obunachilarga bir bugun juda mardlik qilyapsiz, xudo xolasa bunisi ham mardlik qilib bering. Ya Tushib beraymi Sayfullo narxini? arzon tushib bering obunachilarga. Bor, mana 50 mingdan tushiraman mana. O'shanda 2 million 150 bo'lyaptimi? 2 million Voy, 50 ming eshitib yarashmaydi. bo'pti. Qarang, so'ramaysiz endi. Mana bir joyga olsin, mana shu Aha. 40 dan bir joyga oldim desa 2 million 100 dan ketdi. mana. Yep, bor baraka. Joningiz sog' bo'lsin. 2 million 100 dan akalar, ulgurib qolamiz. Arzonida olamiz degan do'stlarga yana bir bor eslatma, iltimos, Telegram guruhlaridan podpisa qilib jo'natib qo'ying inshaalloh. Sizlar sababli shunaqa arzon qo'y olishga muyassar bo'lishadi. Dastlabkimiz qaygacha bo'ladi? Dastlabki Samarqandgacha. Samarqandgacha ketdi akalar. O'rtasida shuni bilib olsangiz ham optim narxda. Lekin bitta olamiz degan akalarimizga holatga qarab plus minuslari bo'ladi. Telefon qilsangiz, Telegramdan chiroyli qilib video syomka qilib tashlab berishadi. Holatlarni bir bora ko'rib, narxini kelishaverasizlar. Bitta qolsa, telefon qilsa ishlarni bitiraman xudo xohlasa. Gap so'z yo'q. Aloqaga chiqamiz akalar, inshaalloh bugun qo'ya olamiz degan akalarimiz kuni ekan. Ulgurib qolamiz akalar. Obunachilar, mana xudo xolasa 3-partiyalarimizga. Sayfulla do'stim, bular soni nechta? 14 ta. 14 ta. Qo'chqor sovliq. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yosh o'ligichi bularda. Bular 4 oylik plus. 4 oylik plus. Qaranglar, nisbatan oyoq qo'li uzunroq ekan lekin. Yemoq, ichmog'i sog'ligi joyida. Ha? O'tgan xudo xohlasa qonini ko'ring, o'zi qonini aytib turibdi. Bir hafta unga yana garantiya berishaveradi akalar, xudo xolasa. Xo'p, bular narxi nima deyapmiz endi, do'stim? Narxi 3 million qilib aytaymi ya? 14 tasini bo'ladigan ishni qilingchi bugun bir. Qarang, Obunachilar vaqtini mingga olmaylik. olsin, bir joyga 14 tasini. Ammo o'tib bering demang. Bor ber aka. Dastlabkimiz qaygacha bo'ladi? Samarqandgacha. Bugun narxlar Agar tushadigan qarab kun turing. ekan akalar. Vodiy bo'ylab bo'ladigan bo'lsa, masalan, Aha. ozmas haydab o'tib beraman. Joningiz sog' bo'lsin, gap so'z yo'q. Akalar 2 million 100 ming so'mdan 4 oy plus. Yemoq ichmog'i sog'ligi joyida. Bir hafta garantiyalari bor. Zo'r narx bo'ldi. 14 ta hammasi qo'chqor. Mana bugun aynan xudo xolasa arzon qo'y olaman deb qidirib yurgan akalarimiz kuni ekan. Ulgurib qolamiz, tanish birodarlarga Telegramdan podelitsiya qilib jo'natib qo'yamiz. Bitta ikkita olamiz degan akalardan ham ishi bitadi akalar. Obunachilar, mana xudo xolasa 4-partiyalarimizga juda chiroylilardan ekan lekin. Soni nechta buni? Hop, 8 ta. 8 ta. Qo'chqor sovliq. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor, ha? Yosh o'ligichi bularda. Bular 2 oylik plus. 2 oylik plus yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor, ha? Garantiyasi bor, sinov o'tgan. Sizga sifati zo'r ekan lekin, akalar. Sora ekan, qarang mana. Xo'p, narxlarni nechi puldan qilib beramiz bularni? Xo'p, qarang. Tortish kerak yo'q, ha? Aha. 1 million 800 mingdan bir joyga olsin, ketdi. Dastlabki Samarqandgacha. bor baraka. 1 million 800 ming so'mdan ketdi akalar. Arzonida olamiz degan do'stlarga jo'natib qo'ying, iltimos sizdan. Quloqlari butun ekan. Telefon qilsangiz Telegramda yana bir qator video syomka tashlab berishadi. Bularchilar mana oxirgi partiyamizga. Do'stim, bu qo'chqormi, sog'liqmi? Qo'chqor 2. Ikkovi ham qo'chqor. Yosh o'yligi shular bir xilmi? Bir xil. Narxini nechi puldan qilib beramiz? O'sha 1 million 600 da. Qaygacha? Samarqandgacha. Bor baraka. 1 million 600 ming so'mdan akalar ulgurib qolamiz. Akalar bitta bo'lsa ham, ikkita bo'lsa ham qarindoshlarga, do'stlarga jo'natib qo'ying. Shu bitta ikkita olib kuzgacha ko'paytirishadi inshaalloh. Sizdan xursand bo'lishadi. Bizni kuzatib boring. Keyin yangi syomkada ko'rishguncha doim sog' bo'ling akalar.